Okay, guys. We'll continue tomorrow. Assalomu alaykum, otajon. Va alaykum assalom. Men ishxonamda nima qilyapsan, o'g'lim? Biz bolalar bilan maktabdan ekskursiyaga keldik. Shunaqami? Qalay, ishxonam yoqdimi? Ha. Sizni hamma hurmat qilar ekan. Rostdanmi? Rahbar bo'lganingizgami? Iya. Hurmatli bo'lish uchun rahbarlikni o'zi kamlik qiladi. Keyin undan ko'ra men senga bir voqea aytib beraman. Qo'lingni ber. Yur. Xullas o'g'lim. Uzoq qishloqdan kelgan bir yigit universitetda o'qirgan. Metin iroda va kelajakka ishonch kerak. O'g'lim, meni bu darajaga yetishimga tinimsiz mehnat va yangicha dunyo qarash sabab bo'ldi. Shuning uchun ham bugun davlatimizga munosib xizmat qilib, bir paytlar menga bildirilgan imkoniyatlarga munosib javob qaytarish harakatidaman. Mana shular senga haqiqiy hurmat keltirishadi. Tushundingmi? Ana shunaqa gaplar. Uyga tashab qo'yaymi yoki o'rtoqlaring bilan maktabga borasan? O'rtoqlarim bilan maktabga. Barakalla. Ehtiyot bo'lgin. Uyda ko'rishguncha. O'z maqsadingga intil. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi davlat xizmatini rivojlantirish agentligi.